Tezkor xabar. Gigant chaqaloq tug'ildi. Assalomu alaykum. Ushbu ma'lumotlarimizdan butun O'zbekiston ahli va musofirda yurgan hamyurtlarimiz ham xabardor bo'lishlari uchun video ostida bir dona like tugmasini bosishingizni iltimos qilamiz. Bolaning vazni 6 kg 280 gram. Bo'yi 66 cm. Bu 20 yoshli onaning birinchi farzandi. Kesarcha yo'li bilan tug'ilgan. Yangi tug'ilgan chaqaloq sog'lom. Onasi yonida deydi periantologiya va bolalar kardiya jarrohligi markazi direktori Gulnora Nurlanova. Avvalroq qahramon chaqaloq Qo'rg'ontoy viloyatida tug'ilgan. Tug'ilgan o'g'il bolaning vazni 6 kg, 155 gram, bo'yi 57 cm edi.